Салам алейкум барчаге. Популяция генетикасы тоғыштығы маузуымызды органшкен. Құш келіпсіз. Популяция генетикасы бұл малым бір популяцияда. Яни, минтадан көп болген, яки, мысалы, 2000-ті, 100000-тадан көп болген, индивидке еге болген бір жамоады. Малым бір белгінің, малым бір кәсәлікнің, генетик жиқаттан беріладыған, ұзатыладыған кәсәлікнің tarqalishi, tashuvchilarning soni yoki mana shu gendan sog'lom bo'lgan odamlarning sonini yoki individlarning sonini o'rganadi. Aynan mana shu muammolarni yechish uchun Hardy-Weinberg maxsus tenglamani qo'llashni taklif qiladi. Ushbu tenglamani bajarish uchun populyatsiya quyidagi shartlarga javob berish kerak. Birinchisi, individlar tasodifiy uchrash kerak, ya'ni tashqi muhitdan hech qanaqangi aralashuv bo'lmasligi kerak. Judayam iloji boricha katta populyatsiyalarda ushbu tenglama to'g'ri sonlarni ko'rsatib beradi. Katta populyatsiya nazarda tutilganda 1000 tadan ko'p individdan iborat bo'lgan populyatsiyalar nazarda tutiladi. Sezilarli bo'lmagan mutatsiyalarning nisbati bo'lishi kerak. Bundan tashqari sezilarli bo'lmagan migratsiya bo'lishi kerak. Ya'ni populyatsiyaga tashqi muhitdan kirib keladigan va o'sha populyatsiyadan chiqib ketadigan individlarning soni iloji boricha kamroq bo'lishi kerak. Yana bir muhim shartlardan biri bu seleksiyaning bo'lmasligi shartdir. Seleksiya bu shu insonlar tomonidan sun'iy ravishda yaxshi navlarni, yaxshi turlarni yetishtirish uchun ishlatiladigan metodlar kompleks hisoblanadi. Ya'ni mana shunaqangi sun'iy aralashuv bo'lmasligi kerak. Mana shu 5 tala shart bajarilgan holatda, Hardy-Weinberg tenglamasini qo'llagan holatda ma'lum bir genning uchrash chastotasini aniqlash mumkin. Hardy-Weinberg taklif qiladiki, agar ma'lum bir belgini belgilaydigan genni ikkita allele bo'ladigan bo'lsa, ya'ni misol uchun A hamda A belgisi, dominant A va recessive A ga ega bo'lgan genlar 100% holatda deb oladigan bo'lsak, unda A hamda katta dominant A hamda kichkina A ning yig'indisi birga teng bo'lishi kerak. Hardy-Weinberg dominant belgilarni P deb belgilashni, recessiv belgilarni esa Q deb belgilashni taklif qiladi. Shunda P hamda Q ning yig'indisi birga, ya'ni 100% ga teng bo'lishi kerak. Endi biz alohida tok holatda olganimizda mana shunday ko'rinishga ega bo'ldi. Lekin individ ko'rinishda oladigan bo'lsak, xromosomalar juftligini e'tiborga oladigan bo'lsak, unda kombinatsion holat yuzaga keladi. Ya'ni populyatsiyada istalgan individni olib qaraydigan bo'lsak, uni genomi quyidagi ko'rinishda bo'lishi mumkin. Yoki ikkita dominant A belgi, yoki bitta dominant A, bitta recessive A yoki gomozigota recessive A ko'rinishda bo'lishi mumkin. Va mana shu 3 ta variabillikning o'zaro yig'indisi ham birga teng bo'ladi. Ya'ni 100% ga teng bo'ladi. Bundan boshqa kombinatsiya bo'lishi mumkin emas. Mana shu ikkala, mana bu birinchi formulani hamda ikkinchi formulani birlashtirilgan holatda biz siz bilan ma'lum bir genni qanchalik chastotada uchrashi mumkinligi to'g'risidagi savolga javob berishimiz mumkin. Buning uchun mana bu A harflarini P bilan almashtirib chiqamiz. Demak, dominant belgini katta A ni P ko'rinishida belgilagan bo'lsak, P ko'paytirilgan P bizda P kvadrat bo'ladi. P ko'paytirilgan Q qo'shilgan 2PQ va qo'shilgan kichkina A ni Q ko'rinishida belgiladik, Q kvadrat barobar 1 bo'ladi. Mana shu aytib o'tgan ma'lumotlar ham mana bu yerda umumlashtirib ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni A allelining populyatsiyada uchrash chastotasi kichkina p. Kichkina A, ya'ni recessiv allelining populyatsiyada uchrash chastotasi U harfiga. Heterozigota belgining yoki genning populyatsiyada uchrash chastotasi 2PQ ko'rinishda ifodalanadi va ularni summar yig'indisi birga, ya'ni 100% ga teng. Alohida olingan belgilarni yoki genlarni yig'indisi ham birga teng bo'ladi. Keling, misol ko'rinishida ishlab chiqamiz. Mukoviszidoz deb ataladigan kasallik autosomal recessiv tipda irsiylanar ekan. Populyatsiyada mukoviszidozning uchrash chastotasi birga 2500 deb aytishyapti. Demak, shu ma'lumotdan foydalangan holatda ushbu populyatsiyada tashuvchilarni chastotasini aniqlashimiz kerak. Birinchi navbatda tashuvchi deganda qanaqangi genetik materialga ega bo'lgan yoki genomga ega bo'lgan individ nazarda tutiladi. Bu quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Mana bitta dominant A va bitta kichkina recessive A. Endi bizda A kvadrat, ya'ni kasallikka uchragan individlar
1 taksim 2500 ekan. Bundan kelib chiqib biz a'ni topadigan bo'lsak yoki a'ni biz hozir qga ham almashtirib olishimiz mumkin. Q kvadrat barabar 1 bo'lingan 2500. Q'ni o'zini topadigan bo'lsak 1 bo'lingan 50. P qo'shilgan q 1 ekanligidan foydalanib endi p ni chastotasini topadigan bo'lsak unda bizda javob 1 minus 1 bo'lingan 50, ya'ni 49 bo'lingan 50 ga to'g'ri keladi. Taxminan 1 deb olsak bo'ladi bu sonni. Tashuvchilarni miqdorini topish uchun 2pq formulasidan foydalanishimiz kerak edi. Demak, 2 ko'paytirilgan 1 ko'paytirilgan 1 taqsim 50. Bizda javob 1 taqsim 25 chiqadi. Ya'ni ushbu misolda yoki masalada keltirib o'tilgan populyatsiyada 25 ta individdan bittasi mukoviszidoz genini tashuvchisi hisoblanar ekan. Hozircha siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzularimiz qisqacha shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.